Assalomu alaykum, qadrli Ekoterim kuzatuvchilari. Bugun mana 2025 yilning 4 noyabrida turibmiz. Havolarimiz ham sovib ketdi bugundan. Aqlli ko'mir котёл larimiz. O'tgan yili bitta klientimiz tashladi Zarkinidan парник ka заказ qilgan edilar. O'tgan yili bir 25 tacha yasab bergan edik. Bu yil yana 10 ta olyaptilar, xudo xohlasa boshlanishi. Yana 20 taga заказ berib ketdilar. Buni o'rnatib olishgandan keyin kimgadir shunaqa ko'mir котёл larni оптом joyidan birinchi qo'lidan kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bizda lazer stanoklarimiz, giplarimiz o'zimizda, listlar оптом joyidan birinchi qo'ldan olinadi. Shuning uchun atrofdan ko'ra narxlarimiz arzon, lekin sifatlarimiz birinchi o'rinda. Listlarimizni sifati. Yangi listlar ishlatamiz, рабочий narsa ishlatilmaydi. Va bizda 100 kvadratdan 400 kvadratgacha aqlli ko'mir котёл larimiz bor. Undan tashqari kimgadir gaz котёл lar kerak bo'lsa, gaz котёл larimiz ham bor. Arzonroq ko'mir котёл so'raganlarga arzonroq ko'mir котёл larimiz ham bor. Ulardan tashqari ekonom pechkani original logotiplari ostida tug'ilib katta bo'lgan joyi, sexi desak ham bo'laveradi. Birinchi qo'l оптом narxida ekonom pechkalar kerak bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar. Ekonom pechkalarni ham оптом narxlarda qilib beramiz. Котёл larimizni доставка lari bor, kelishilgan holatda vohalarga, vodiyga, shahar markazlariga, Farg'onaga uygacha доставка qilib beramiz. Manzilimiz Kirgili temir bozorida. Ro'parada qizil самомойка miz bor. Kirib kelganda o'ng qo'lda. Bu tomonda Kirgili конечка si, yopiq stadion. Shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa qolgan batafsil ma'lumotlar telefonda tushuntirib beramiz. Bizda sifat va ishonch birinchi o'rinda. Hozir mana котёл larimizni xudo xohlasa jo'natib yubordik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib, подписка bo'lib qo'yish ham esdan chiqmasin. Yangiliklarimiz bilan tanishtirib boramiz.